Assalomu alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Так, ekranga yaxshilab o'rnashib oling, like, подписка larni bosib qo'yib, bemalol hozir bugungi tanishtiradigan mavzumiz бензопила larimizni ko'rib turganingizdan barchasi bo'ladi. Ekranga bu o'rnatib, like, подписка larni bosib, originallarini sizlarga reklama qilamiz. Bugungi обзор imizda suv tekin narxlarda. Shu dekabrda oxirigacha bemalol заказ qilib olsangiz bo'ladi. Akalar, bitta yangilikni aytaman. To'g'risi, ko'pchilik telefon qilishadi viloyatlardan. Aka, moshinani yuboring, moshindan berib yuboraman deyishadi. Akalar, to'g'ri tushundingizlar. Biz moshingacha olib chiqib beramiz. Bunda muammo yo'q. Moshin xudo xohlasa qo'lingizga olib borib berishi aniq, chunki biz uni videoni, hamma narsalarni rasmga tushirib sizga tashlab beramiz va uni moshin nomerlarini olib olamiz, telefon nomerlarini va moshinni o'zi nomerini, texpasportlar nomerlarini, barchasini olib olamiz. Sizlarga muammosiz xudo xohlasa qo'lingizga yetkazib beradi. Unda muammo yo'q. Shuning uchun sizlarga men qarab turibman, telefondagi odam o'zimman. Mana shu motokultivator, mana shu так бензопила larni o'zimiz sotamiz sizga va o'zimiz sizga tavsiya qilamiz. Shuning uchun mutaxassis sifatida sizga ayta olamiz, 100% olib chiqib berish bepul. Shuning uchun ko'pchilik joylarda biz chaqirdik, kelmadi. Aka, bizda firibgarlik bo'lsa, shuncha mahsulotlarimiz sizga bekordan bekor reklama qilmaymiz. Biz o'zimiz Toshkent Ark bozorida do'konimiz bor. Do'konimizda mahsulotni reklama qilamiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bo'lmasa boshladik, xalqim. Eng katta varianti Texani original полотно lari ham 60 santimetr, 43 talik цеп lik, профессиональный bo'lgan Carlton цеп lardan qo'yilgan, eng yaxshi цеп lardan qo'yilgan так бензопила miz. Bu бензопила miz 1300 оборот bo'ladi. Ko'pchilik joylarda bundan bemalol yo'q. Любой joyda qidirishingiz mumkin. Originalligini ko'rib o'yib yozilgan va sizlar ko'rganlaringizda bandi shtrix kodlari bilan qo'yilgan bo'ladi. Original o'yib yozilgan variantda. Va ustiga monitorlari ham qo'yilgan. Monitorlarni ham bir oling, mana monitorlargacha qo'yilgan bo'ladi. Buni narxlari ichidan o'zi 1 litr moylari, narsalar 1 million 300 ming so'm chiqadi. Bu originali. Sifat jihatdan ishlataman desangiz eng zo'ri deydi-ku, eng yaxshi full varianti. Va undan keyin sizlarga maydasi bor. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Bitta qo'l bilan bog'lar uchun ishlatsangiz bo'laveradi. Bog'larga narsa qilib, buni narxini keladigan bo'lsak, 600 ming so'mdan bu ham aksiya qilib qo'yganmiz. 600 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Bu бензопила chamizni. Bu ham Texani original бензопила si hisoblanadi. Endi ko'pchilik o'ylagan так Royal deyapti. Ular ham yangi partiyada yetib keldi. Katta partiyada olib kelganmiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Temirdan. Akalar, o'ylagan deb yozilib kelgan emas. Mana ustida bu ham o'yib yozilgan varianti. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Olgan o'yib yozilgan originali olganda original variant hisoblanadi. Chunki bir bu yerda ham ko'rasiz, shtrix kodi o'ziga так seri raqamlar qo'yilgan va usti ham temirdan bo'ladi. Buni полотно si просто ko'pchilik 38 talik olib kelgan vaqtlarimiz 32 talik qilib bering, 32 talik qilib bering deganga hozir original o'zini 32 talik полотно si bilan qo'ydirganmiz mana. Original полотно 32 lik olgan, original цеп i olgan qo'yilgan bo'ladi. Endi narxlari keladigan bo'lsak, buni narxlari 1 litr moylari bilan, aka, xalqim, sizlar uchun kecha chiqargandek 8 ming so'mdan yana telefon qilsalaringiz sunnat uchun chiroyli narx o'tib beramiz. 1 litr moyi bilan o'tib beramiz, muammosi yo'q. Endi так ko'pchilik sotishyapti, mana akulani ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik joylarda sizlarda 800 ming ham, 750 ming ham bering deyapti, aksiya deyapti. 700 ming so'mdan, 700 ming so'mdan xarid qilib olishingiz mumkin. Like, подписка ni bosasiz, 700 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bu akula fermani. O'zini цеп lari, полотно lari bilan 58 поршень li bo'ladi bular. Olgandan sifat jihatdan sal pastroq bo'ladi. Olganlar ancha sifati aql yaxshi ishlangan bo'ladi. Original ustiga o'yib yozilgan. Так shu akulani ikkinchi varianti hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin. Buni ham sizlarga 700 ming so'mdan chiqadi buni narxi. Buni ham narxini 700 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelaversa, bular ham xuddi olganga o'xshab ikkita tarafi ham temirdan bo'ladi. Bemalol ko'rasiz, bu temirdan varianti. Так, bu uch xil mana shu variantlarimiz hammasi akulani o'zidan chiqadi. Akula, Xensen va Shimge hammasi 700 ming so'mdan. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Yozsangiz bemalol pitakkacha olib chiqib berish bepul. Karta nomer taylaymiz, kartamizga tashlab bersangiz bo'ldi, muammosiz. Bu упаковка qilib hamma shaklda beramiz. O'zim boshchiligida bemalol jo'nataman, muammosiz. Так, Royalni keladigan bo'lsak, mana Royal, original Royal бензопила si bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana o'yib yozilgan shtrix kodlarni ham ko'rishingiz mumkin. Original yaxshisi. Buni ham 38 talik полотно da keluvdi. Buni 32 talik полотно qildirib kelganmiz hozirgi kunda. Sifatlari yaxshi ishlangan variant Royalda. Hozir sizlarga buni kecha 660 ming so'mdan moylari bilan qo'yganmiz. Buni kelib bemalol qilsangiz salgina o'tadigan joyi bor. Sunnatiga ozroq o'tib beramiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Realda 660 ming so'm. 700 ming, 800 ming sotilgandi. Sizlarga 660 ming so'm. Оптом bazada ko'p, juda ko'p bizlarda. Kelib xarid aytishingiz mumkin. Telefon qilsangiz bemalol chiqarib yuboramiz, muammosiz. Так, Taygani bemalol ko'rishingiz mumkin. Tayga. Так, Taygamiz bor, Baykal, Magnat deganlari bor, yana bir uch xil, to'rt xil turlaridan bor. Ularni sizlarga 400 ming so'mdan qo'yib yubordim. Bemalol 400 mingdan xarid qilishingiz mumkin. 32 lik полотно. Hovlingiz mana 38 talik полотно ni ham bemalol xarid qilishingiz mumkin. 450 ming so'mdan. 400 ming so'mdan buni xarid qilishingiz mumkin. Так, электропила larimiz 300 ming so'm. 300 mingdan boshlanadi, har xil turlaridan bor. Кусторез lar mana izgirib bemalol ishlatishingiz mumkin. Texa firmaniki. Zo'r firmani mollari. Buni 450 ming so'mdan chiqadi кусторез larniki. Ko'rgan бензопила laringiz hamma turida mavjud. Xalqim kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Sizlar qo'rqmangizlar, chunki biz o'zimiz turibmiz bu narsaga. Sizni bitta бензопила ngiz biz uchun hech narsa emas. Biz mana bu motokultivatorlar, katta katta traktorlar sotamiz. Sizni бензопила yoki narsangizni jo'natmay qolmaymiz. Siz bugun tashiyman deng, men shuni olib boraman, moshinga olib borgan mahalim kartamizga tashlab bersangiz bo'ldi, muammosiz. Originalni qo'lingizga qabul qilib oling. Bizni siz OLXdan ko'rmayapsiz. Bizni YouTube tarmog'idan, bizni kanalimiz sizni mana shu olayotgan бензопила ngizni 10 ta 20 tasini puli turadi. Xalqim, shuning uchun ko'nglingiz xotirjam bo'lsin. Biz sizni бензопила olayotgan mahsulotlaringizni nima qilib ketmaymiz. Biz shuning uchun sizlarga ishonch bo'lishi uchun o'zimiz chiqib imini aytyapmiz. Biz bloger emasmiz. Shuning uchun like, подписка ni bosib, obuna bo'lib qo'yishdi va kommentariyada eng yaxshi yozgan ishtirokchiga kelgan vaqti takka homiylarimiz tomonidan bitta дрель подарка qilinamiz. Like, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Jonlaringiz sog' bo'lsin.